Ham bo'ladi. Keyin bir so'm maylazga o'ynaymiz, keyin manga ruxsat. Voy voy, yana girib Xudo xolasa. Qaytib kelsam bo'ladi keyin кухня dan. Ha? Nima deysiz? Toza inson. Va ichingiz qisilmasin jonim, oynani. Hamma narsani ozi yaxshi deb ko'p qilib ketsa keyin bo'lmaydi, dorilar o'tlashadi. Qani, qani xalpa qo'shiq aytadi Imom Azam anam. O'zi bilibmiz ey. Eng birinchi Yuragimiz ham tortibdi. Birinchi keyin men shu mehrim tushib, ro'molni birinchi o'rindan ham shunga berdik axir. Bir konsept bo'lsindan bir kubletinden ham nasib tursin endi. Aynan esa. Endi o'ynadingiz, hardingiz, tushunamiz. Kuchingiz yetgancha aytavering jonim, yaxshimi? Ovoz ham sal ochib bering, Atusha, zo'r zo'r qilib ochib bering. Rahmat. Yine hurmatli davra qatnashchilari, shu shifo zaminda yine hammamiz Alloh taoloning hukmi bilan diydorlashib o'tirgan ekanmiz. Hammamiz sho'ra shifo istab keldik. Allohim hamma bandalarni shifo bersin. O'ynab kulib keldinglar, hammang o'ynab kulib bola chaqalaringizning oldina borishlikni Allohning o'zi nasib ro'za aylasin. Inshurdagi doktorlara, medsestralara hammasına kattakandan rahmat. Meni bu yerda 3 dam olishim meni. Hamma xasa bilan kelaman, Xudoga shukr xasani tashlab ketaman so'ng. Dim yaxshi лечения lari dim zo'r. Hammaga sog'liq tilayman. O'zim bilib keldim to'y bo'lajagini. To'yda yalla aytilajagini. O'zim bilib keldim to'y bo'lajagini. To'yda lazgi lapar aytilajagini. Muboraklari bo'lg'ayotgan to'yingiz. Boshlayvering o'nglara bo'lg'ay to'yingiz. Ikki kuda kelib adanda durdi. Vadani va paniya bir joyga qo'ydi. Kisasin kavladi bir 5 tanga qo'ydi ey. Kisasin kavladi 5 tanga qo'ydi ey. Bara bara o'nglar bo'lg'ay to'yingiz. Boshlayvering o'nglara bo'lg'ay to'yingiz. He va a, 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 he va a. Rahmat. Aynan esdan. Qara göz gözlük süzülse, qara göz gözlük süzülse, üstünde canlar üzülse, üstünde canlar üzülse, vasfına şiirler dizilse, vasfına şiirler dizilse, ben seni sevdim.